Ato ibn Yasor solih, taqvodor insonlardan edi. U Makka Mukarramaga umra qilishlikka yo'lga tushdi, Madina Munavvarada. Yo'lda hamrohlar bilan dam olgani to'xtashdi. Quyoshdan saqlanishlik uchun Ato bir g'orga kirib, shu yerga o'tib dam olmoqchi bo'ldi. Ozgina yotganidan keyin bir yosh ayol qo'ylarni haydab o'tib qoldi-da, salom berib g'orga kirdi. Ato ibn Yasor aliga oldi, ayol Atoga o'zini taklif qildi. Hech kim yo'q, g'orning ichida yosh yigit, go'zal ayol o'zini taklif qilib turibdi, hech kim yo'q. Faqat Alloh ko'rib turibdi. Ato ibn Yasor yig'lab yubordi. Ayol unga, "Senga nima bo'ldi?" Yig'isi yana kuchaydi. "Senga nima bo'ldi?" Yana yig'laverdi. So'ng Ato aytdi: "Ey Allohning cho'risi, Alloh azza va jalla sen bilan menga qarab turganligini bilaman. Allohning huzurida qiyomat kunida sen bilan meni holim nima bo'lishligini o'ylab turib yig'ladim. Qanday qilib shu ishga jur'at qilding? Qanday qilib o'zingni taklif qilding? Allohning huzurida nima deysan?" Ato yig'lashda davom etdi. Ayol yupatishga turdi. Keyin o'zi ham Atoga qo'shilib yig'lay boshladi. Ato ibn Yasor unga qiyomatni eslatdi, o'zi yig'ladi. Keyin ayol meni haqimga duo qil dedi. Atoning holidan ibratlandi. Keyin qo'ylarni haydab chiqib ketdi. Fitnadan omonda qoldi. Fitnadan omonda qoldi. Alloh saqladi. Uydan 5 kun bo'ldi chiqqaniga, 6 kun bo'ldi chiqqaniga, ayolidan uzoq, nafs xohlab turibdi. Ayol yosh, chiroyli, o'zi xohlab taklif qilib turibdi. Shu holat zinodan imtihon deyiladi. Sizdan faqat rozilik talab qilinyapti, xo'p desiz, hamma yoq muhoyo turibdi. Shunda zinodan imtihon deyiladi. Ato g'ordan chiqdi, hech kim indamadi bo'lgan ishni. Makka ga qarab ravona bo'ldi. Makka Mukarramaga yetib kelib, umrasini ado qildi. Tavof qilar ekan, charchab Ka'bani oldida yotib uxlab qoldi. Tush ko'rdi. Tushida Yusuf alayhissalomni ko'rdi. Ato tushida Yusuf alayhissalomga aytayapti: "Ey Allohning nabiysi, Qur'ondagi sizni qissangiz naqadar ajib. Azizning ayoli bilan bo'lgan qissangiz naqadar ulug'" dedi. Yusuf alayhissalom javob berib: "Bundan ham ajibroq narsani bilishni istaysanmi?" Ato: "Bundan ham ajibroq nima bor?" Yusuf alayhissalom aytdi: "G'orda seni ayol bilan tutgan ishing" dedi. Ato cho'chib uyg'onib ketdi. Bu tushini hech kimga aytmadi. Faqat o'limi arafasida, o'limiga yaqin tushini aytib berdi. Alloh taolo saqladi bu bandani, birodarlar. Nima uchun? Qalbida taqvo bor edi.